Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tashabbusi bilan Baliqchi tumani hokimligida hududdagi xotin-qizlar faollari hamda fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga da'vo ariza bilan murojaat etgan nizolashayotgan oilalar ishtirokida nizolashayotgan oilalar, oilalar muammolari va yechimlari mavzusida davra suhbat o'tkazildi. Tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi mutasaddilari, fuqarolik ishlari bo'yicha iz bosgan tumanlar aro sud sudyalari, fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organi xodimlari va xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notariuslar ishtirok etdilar. Tadbirda so'z olganlar tomonidan fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga nikohdan ajratish, aliment undirish, aliment miqdorini kamaytirish, otalikka e'tiroz bildirish, uyga kiritish, ota-onalik huquqidan mahrum qilish haqidagi da'vo arizasi bilan murojaat qilayotganlar, nizolashayotgan oilalar hisoblanishi xususida atroflicha ma'lumotlar berildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining tashabbusi bilan Baliqchi tuman hokimiyat binosida nizolashayotgan oilalar bilan birgalikda davlat suhbati o'tkazildi. Ko'zlangan maqsad mana shu oilalardan nizolarni kelib chiqish sabablari, ularni muammolarini hal etish tartibi va kelgusida mana shunday oilalar o'rtasida kelib chiqishi mumkin bo'lgan ma'muriy huquqbuzarlik hamda jinoyatlarni oldini olishdan iborat. Ijtimoiy hayotda shaxslar aro munosabatlarda ayrim alohida nizolar, o'zaro kelishmovchiliklar bo'lib turishi tabiiy. Nizo natijasida salbiy holatlar shaxsning hissiyoti, xatti-harakatlari, tafakkuri va hatto xarakterida ma'lum o'zgarishlar sodir etadi. Bu o'zgarishlar shaxsning xulq-atvorida namoyon bo'lib, mazkur subyekt qatnashayotgan boshqa vaziyatlarga ham tarqalib, o'zaro munosabatlarning keng sohalarini egallay boshlaydi. Masalan, qo'rquv va xavf muhitida tarbiyalangan odam keyinchalik xuddi shu muhitning manbayiga aylanishi ehtimoldan xoli emas. U hatto o'z bolalarini ham shunday muhitda tarbiyalaydi va oilani ham ana shu uslubda boshqaradi. Shuningdek, nizolashayotgan oilalar rutasidagi muammolar, ularni qonuniy hal etish usullari haqida ham batafsil so'z yuritildi. Jarayonda ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga mutaxassislardan atroflicha javob oldilar. Bu kabi tadbirlarning keng ko'lamda o'tkazilishi nizolashayotgan oilalarning muammolarini bartaraf etish barobarida ular o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan ma'muriy huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olishga xizmat qiladi.